Britan siyosatidagi eng tanish chehralardan biri, mashhur siyosatchi. Siyosatning odatiy yurug'iga yurmaydigan shaxs. Jurnalistdan millat vakili, hokimdan tashqi ishlar vaziri darajasiga ko'tarilgan. Atrofdagi g'avg'olar bunga to'sqinlik qila olmagan. Ko'pchilikning bashoratlari o'zini oqlamagan. U odamlar bilan tez chiqishib ketadi, o'zini baland olmaydi. Shunisi bilan kishilarni o'ziga tortadi. Fikrlash salohiyati yuqori, o'ta intizomli va ishchan. Amalga oshmaydigan ishning o'zi yo'q deb biladi. Uiton maktabdan chiqqan 20-bosh vazir bo'ladi. Oxford oliygohida o'qigan, ishini jurnalistikadan boshlagan. Yuksalib nigohini siyosatga qaratgan, millat vakili bo'lgan, keyin Londonga hokimlik qilgan. O'zi bilan bog'liq mashmashalar esa uni yanada elga tanitgan. Tarafdorlariga ko'ra, u rahbar o'laroq diqqatini nekbinlik tuyg'usini uyg'otishga qaratgan. Ammo o'tgan yillar davomida shaxsiy hayoti matbuotning nigohida bo'lib kelgan. Oilali ekan, ishqiy mojarolar girdobida qolgan. O'tgan yil ayoldan ajrashgan. Kasbiy faoliyat ham u qadar silliq emas. Ayrimlar uni shoshqaloqlik va bemulohazasizlikda ham tanqid qilishadi. Aksariyat andor millat vakillari nazdida u g'olib. Brexit kampaniyasiga boshchilik qilgan paytda ko'pchilikning ko'nglini zabt etgan. Ammo aynan Brexit hanuz ziddiyatli masalaligicha qolmoqda. Shunday ekan, Britaniyaga boshchilik qilish uchun yangi bosh vazirga faqat jozibaning o'zi kifoya qilmaydigan ko'rinadi.